Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATH US kanalidasiz. Bugungi video darsligimizda Ovalniy Oblast instrumentdan qanday foydalanishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni ushbu darsligimiz belgilashga, kesishga oid darslik hisoblanadi. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringizni kommentda qoldirishingiz mumkin do'stlar. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Birinchi instrumentimiz ustiga olib kelamizda bu yerda e'tiborimiz qaratamiz. Shunchaki sichqonchani ustiga olib keladigan bo'lsa agar bizda past kaskasini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun ushbu instrumentimizning nomi Ovalniy Oblast, ya'ni tezkor klaviaturasi esa M klavishi hisoblanadi. M ni bossak ham ushbu instrumentimizni amalga oshirsak bo'ladi. Misol uchun keling boshqa instrumentda turibdi, shunchaki M ni bosamizda instrumentni o'zgartiramiz. Yoki bo'lmasam bu yer King turdoshi to'rtburchak shaklda, ya'ni прямой угольный область deyilyapti. Buni ham M tugmasi orqali amalga oshirsak bo'ladi. Agar sizda podskazkasi ko'rinmaydigan bo'lsa, bu yerdan Ctrl K ni bossa sizda instrumentga o'tib, bu yerdan podskazkasini belgilab qo'yasiz. OK tugmasini bosamiz. Keling, bo'lmasam biz boshlaymiz. Keling, misol uchun mana shu narsani belgilab oldik. Endi yuqoriga e'tiborimiz qaratamiz. Bu yerda ushbu instrumentimizning sozlamalari turibdi. Ushbu sozlamalardan xohlagan maqsadda foydalansangiz bo'ladi. Misol uchun, birinchi sozlamasi joyini o'zgartirsak bo'ladi, ya'ni belgilagan joyimizda. Keyingi sozlamasi qo'shimcha qilsak bo'ladi. Misol uchun, keling qanotida ozgina qo'shimcha qilamiz mana shu tariqa. Mana do'stlar, agar ortiqcha joyi bo'lib qoladigan bo'lsa, yondagi instrumentdan mana bunday holatda belgilasak bo'ladi. Ya'ni sozlamalarga e'tibor beramiz ishlayotgan vaqtda, ya'ni ushbu instrumentning sozlamalari bu adashgan holda, ya'ni boshqa sozlamasiga turgan bo'lsa, sizga aytgan narsangizni bermasligi mumkin bo'ladi. Shuning uchun sozlamasiga e'tibor berib ishlashingizni tavsiya qilaman. Yoki bo'lmasam bu yerdan rastishovka kiritishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni rastishovka bu belgilamasdan oldin kiritilishi kerak bu yerda. Misol uchun keling rastishovkaga 50 qiladigan bo'lsa agar to'g'ri to'rtburchak shakldagi mani bizga 50 qilib beradi. Misol uchun keling kesamizni 50 ugonli qilib beradi girdi atrofini. Mana shu tariqa ishlasa bo'ladi. Agar yo'q, menga rastishovka hozircha kerak emas desalaringiz, buni 0 qilib qo'yamiz. Keyingisi do'stlar, abishni razmerli stillari ham bor. Misol uchun razmer ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerda qancha joyini belgilashimiz uchun razmer kiritishimiz mumkin. Ya'ni keling 30 ga 40 qiladigan bo'lsa agar buni, faqatgina 30 ga 40 megapikselni joyini belgilashimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun keling 300 qiladilik bizga aniqroq ko'rinishi uchun, bu yerga esa shunchaki 400 qilamiz. Mana do'stlar, razmer kiritdik. Endi bizga faqatgina 300 ga 400 bo'lgan razmerli kesishini bizga ko'rsatyapti, ya'ni belgilab beryapti. Faqatgina biz 300 ga 400 bo'lgan joyini belgilashimiz mumkin. Bu yerda shuni razmerini kiritsangiz bo'ladi, xohlagan razmerda. Keyingisi bu yerda zadani proporsiya deyilyapti. Keling, abishning olamizda. Misol uchun videlayni maskasidan foydalanamiz. Keling, mana shu qutichani belgilab olamizda. Videlayni maskani ustiga bir marta bosadigan bo'lsa agar, ozgina ko'rinar ko'rinmas holatda keltiramiz buni va shunchaki keraksiz ortiqcha joyini bu yerdan razmerini belgilaymiz. Instrumentda ortiqcha joyini kesib tashlaymiz. Mana shu holatda foydalansak bo'ladi. Ozgina razmerini kichraytiramiz. Mana do'stlar, yo'q. Keyingisi plus ustiga bosadigan bo'lsak, kerakli joyini qo'shib olishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu tariqa foydalansak bo'ladi. Misol uchun keling endi buni rastishovkasini ozgina ko'rinarli qilamiz. Faqatgina mana do'stlar, belgilagan joyimizni bizga kesib beryapti. Shu tariqa foydalansak bo'ladi ushbu instrumentimizdan. Mana ortiqcha joyini qanday olib tashlaymiz? Buning uchun shunchaki instrumentni minusini tanlaymiz va mana bu yerda bosadigan bo'lsak, avtomatik uje ortiqcha joyini bizdan olib tashlaydi. Endi orqaga qaytamiz. OK tugmasini bosganimizda faqatgina mana shu belgilab chiqqan joyimizni bizda kesishimiz mumkin. Keyingisi qo'shimcha qilsak bo'ladi. Buni aytdimmi yo'qmi bilmadim. Keyingisi, ya'ni olib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Keling Ovalniy Oblast instrumenti bilan tashlaymiz. Bu ham xuddi shunga o'xshash. Buning uchun belgilab olamizda
bu ham yoniga qo'shsa bo'ladi kesib, ya'ni boshqa maqsadlarda ham. Bu prosta proba uchun sizga o'rgatib aytib o'tyapman. Keyingisi do'stlar minus, ya'ni ortiqcha joyini olib tashlashimiz uchun ma'lum bir ortiqcha joyini belgilaymizda qo'yib yuboradigan bo'lsak, mana shu holatda belgilab olishimiz mumkin. Agar buni mana belgilab oldim, lekin ko'chirish qanday ko'chiriladi degan savolni berishingiz mumkin. Buning uchun keyingi instrumentimiz yuqoridagi instrument ustiga bosamiz va mana shunday holatda ko'chiradigan bo'lsa ko'chirishimiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasam boshqa faylga o'tmoqchi bo'lsangiz, shunchaki boshqa bir faylni ustiga olib kelasiz-da, kelib ustiga qo'yib yuboradigan bo'lsak, mana bunday holatda tushishimiz mumkin. Keyin orqaga qaytamiz. Mana do'stlar, agar belgilagan joyimni admin qilaman, ya'ni olib tashlayman, kerak emas desalar, shunchaki sichqonchani chap tugmasini bosasiz-da, Ctrl D'ni bosh orqali ham amalga oshirsa bo'ladi buni. Mana do'stlar, keling endi belgilashga qaytamiz-da, bu yerdan adminit videlayni qilsangiz ham bo'ladi, yoki bo'lmasam rasshovka kiritsangiz ham bo'ladi. Ya'ni belgilagandan keyin rasshovka kiritsangiz, misol uchun 200 turibdi, OK'ni bosamiz, mana bunday holatda kelib qoladi. Bu bizga kerak emas. Misol uchun bu yerda videlayn maskani boya ko'rsatib o'tdim, novi sloy ochsangiz bo'ladi, promoy birdan shu yerni o'zida, yoki bo'lmasam vipolniy zalivka deyilyapti, uni ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerni belgilagan joyimizga svet berishimiz mumkin bo'ladi, yoki svet fon deyapti, ya'ni background fon berishimiz mumkin, yoki основной svet deyilyapti. Misol uchun keling svet ustiga bosamizda, bu yerdan svetni qizil rangga tanlaymiz, normalni olamiz va foizini 20 qilamiz. Agar 100% qiladigan bo'lsak, 100% belgilagan joyimiz qip qizil bo'lib qoladi. Shuning uchun shunchaki 10% qilamiz, ko'rinar ko'rinmas holatda. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, mana bunday holatda ham foydalansak bo'ladi. Keyingisi polni zalivkani ustiga bosamizda, bu yerdan shunchaki zatim tanlaymiz. Buni esa 50 qiladigan bo'lsak, OK tugmasini bosamiz. Mana bunday holatda ham foydalansak bo'ladi. Keyingisi do'stlar, chap tugmani bosamiz belgilagan joyimizga va vipolnet obvodka deyilyapti, buni ustiga bosadigan bo'lsak, ya'ni belgilagan qismimizni bizga chegara qo'yishimiz mumkin, chegarani esa xohlagan rangda belgilashingiz mumkin bo'ladi. OK tugmasini bosamiz. OK, mana do'stlar, endi ko'rib turadigan bo'lsak, bizga ko'k rangdagi chegarani ko'rishimiz mumkin. Bundan ham keyinchalik xohlagan maqsadda foydalansangiz bo'ladi. Bu shunchaki proba holatda o'rgatib ketyapman sizda. Keyingilari Let's know svet diapazon deyilyapti. Keyingi darslarda svetovoy diapazondan foydalanishimiz mumkin, ya'ni videlayniga o'tadigan bo'lsak, kesishimizga bir qancha kesish turlari bor, buni ham keyingi darslarda adelni darsi qilib o'tib tushuntirib ketaman. Bizda buguncha shular. Agar darsligimiz sizga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, albatta like tugmasini bosib qo'yamiz, kanalimiz sizga manzur bo'lgan bo'lsa, obuna tugmasini bosib unutmang do'stlar. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.